Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Akimov 7. Sizlar bilan bugun hardcore выживание qilamiz. Qani, necha kun выживание qila bilar ekanmiz? Man hech qachon hardcore выживание qilmaganman. Qilishni ham bilmayman. Minecraftni o'zi kechami shuni скачать qilib oldim. O'shani o'ynaymiz. Kecha o'rgandim Minecraft o'ynashni. O'ynab ko'ramiz. Qani, ketdik. Qayerda spawn bo'ldik? Yaxshi, manimcha. Tekshiraylik qani. Hoppa. Ey, qildim. Va daraxt chopamiz. Eng ozgina daraxt bo'lsa ham yetadi. Tezroq chopa qolsa, tez tez. Mana shu ikkitasini chopsak bo'ldi. Ular buzilib ketdi. Mayli. Bular manimcha yangi qo'shilgan Minecraftda. Nice. Qo'yib tashlaymiz. Daraxtni taxtaga aylantirib, verstak. Keyin taxt, cho'p taxtlaymiz. Verstakni qo'yamizda, bizga kerakli narsalar bolta bilan kirka yasaymiz. Bu nima ekan? Nima yasaymiz? Hozir daraxt chopamiz. Daraxt yetarli kerak bo'lib qoladi necha. Pastini ham chopamiz. Keyin tepasidan bir ikkita chopsak yetadi manimcha. Birozgina. Birozgina tez tez chopsak. Agar выживание qilishga zombi qayerdan ketib qoldi? Mana. Nima bu, hardcore'da hozirdan zombilar paydo bo'lyapti. Zombi go'shti, taxta ketdi. Mayli. Tezroq tashlaymiz zombi go'shtini. Men nima deyotganim, agar shu hardcore'da выживание qilsam, выживание qilib bilsam, like bosasizlar. Qila olmasam, obuna bo'lasizlar. O'z o'ynaymiz. Ko'p emas. Birozgina kovlasak yetadi. Birozgina kovlaymizda, o'zimizga toshlar, saxalar yasab olamiz. Tosh qo'yamiz. Cho'p kerak. Kirib ketaverar ekanda. Cho'p, kirka bilan bolta. Ya. Qilinch yasab qo'yibman. Kirka, лопатка, yangi kelgan o'sha. Otini bilmayman hozirchalik. Hammasini joylashtirib olamiz. Nice. Kerak emas narsalarni tashlab olish uchun to'g'rilab olamiz. Kirka kerak emas, bu kerak emas. Bu zombi go'shti kerak emas. Buni keroq tashlaymiz. Chiqib olaylik. Ya, buni chopish kerak. Eskiroq bolta bilan chopamiz. Yaxshi. Keyin nima tashlataman? Yaxshi. Bular kerak emas narsalarni tashlab olamiz. Unda tun tushmasidan tezroq ovqat izlashimiz kerak. Ya, mana tovuq. Yangi miltiq sinab ko'ramiz. Beraki. Bu ana. Da, beraki, beraki, beraki. Urban bo'lmaydi-ku buni. Ma. Ana. Tovuq go'shti yaxshi. Endi buni pishirib olishimiz kerak. Opit olamiz. Tezroq yursa. Sakra, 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 sakra. Hop. Hop, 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 hop. Yaxshi. Bo'lmasa, mana u yerga ketamiz. Hozir. Yo, yo. Yo, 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 yo. Bir yarimta jonim qoldi. Qoch, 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 qoch. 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 Nima chiqib olasan? Qoch. Sekin sekin, asta asta tushishimiz kerak. O'lmasligimiz kerak. Spawn bo'lgan joyimizga o'lsak endi bilmadim. Suvga sakraymiz deyam. Suvga sakraymiz. Ketdik. Böyle boramiz, tezroq ovqatlarni pishirib, kuchayib, kuchayamiz. Aka, bu yerdan temir chiqishi kerak. Ko'mir kavlab, ko'mir bitta ekan. Necha tosh ham kavlab olamiz. Tosh kamlik qilmaydi. Ko'pini zarari yo'q. Nima ekan bu? Ichidan nimadir chiqadimi? Yo'q, kerak emas ekan. Versaga qo'yamiz. Qozon yasab olib, ovqatni pishirib olishimiz kerak, bo'lmasa o'lmasligimiz kerak. Yaxshi. Pishguncha ko'mir izlab turamiz. Ikki dona ko'mirni. Mayli. Yo'q. Yo'q, ko'mir tugamaydi menimcha. Boyimiz tamom. Bizdan boy yo'q. Aytib qo'yinglar, kimga ko'mir kerak bo'lsa, Hakimov 7 dan so'raysizlar. Sotaman nafik. Yaxshi, hammasini kavlab olamiz. Bittasi ham qolmasligi kerak. Nice. Tugamaydimi bular? Yaxshi. Tugay qolsa zo'r bo'lardi. Ha, yaxshi. Bitta qolib ketibdi. Buni ham sindirib olamiz. Toshni sindirib chiqamiz. Ovqatimiz qani? Yaxshi. Ovqat desa yeb olamiz. Anavi qanaqa mob? Bunaqa mobni ko'rmagan ekanman. Ha, cho'chqa ekan. Ha, cho'chqani bolasi. Olmayman degan narsamni ham oldi. Ha, mayli. Kerak emas bu. Ko'mir yetadi. Bizga mis kerak emas. Qayerga borsam? Ketdik, tepaga chiqamiz. Nice. Wow, kattaligini. Yo'q, sen to'g'ri tushunmanglar. Ya temir. Ko'proq chiq, ko'proq chiq. Voy, 3 dona. Necha? Agar yo. Agar temir 8 ta chiqsalar, like bosasizlar. Qani? Yaxshi. Temir ko'p. Temir 8 ta chiqsa, like bosasizlar. 8 ta chiqdi. Like qani, mujik? Like temirni eritib olamiz. Ungacha ketdik, temir qidiraylik qani. Nima deb o'ylaysiz? Temir chiqadimi, chiqmaydimi? Kommentda yozib qoldiring. Chiqsa edi yaxshi bo'lardi. Chiqsin, chiqsin, chiqsin temir, davay, davay. Menimcha bu yerlarda temir yo'q. O'rmonga kirmaymiz. O'rmonda zombilar, skeletlar ko'p ekan. O'lish niyatim yo'q meni. Yo'q. Qozonni oldiga boramiz. Pishgandir temirlarimiz. Iya, bila. Tushib ketdi. Nicho. Nice. Pishganlarni olamiz. Verstakimiz qani? Ya, chiqib ketdi. Verstakimizni olamiz. Verstakni qo'yamiz. O'zimizga kerak bo'lgan narsalarni yasab olamiz. Bizga kerak narsalar. Hozircha kirka, shit. Yana quballarni qilib olamiz. Kerak emas. Masalan, bu toshli kirka hozircha kerak emas, chunki bizda temirligi bu upgrade. Nice. Agar yana temir chiqsa yaxshiroq bo'lardi. Qolgan bolta, lapatka, qilich ularni ham kuchaytirib olardik. Yaxshi bo'lardi. Temir izlayman deb tushib ketdim. Necha? Bu o'rmon vosh kattaligini. Mana yurgan borgan bo'lardim, lekin toshli zonada. Mana yerga ketgan bo'lardim, lekin. Temirlarimiz pishgandir. Ye, ana. Pishdi, yaxshi. Kechasi ham tushyapti. Bizga kerak narsa kema. Kema olishimiz kerak. Ye. Kema esa man факел yasab qo'yibman. Kema shuni верстак shuni olamiz, верстак qo'yib kema yasashimiz kerak. Kema qayerda edi? Mana, topdim. Hozir agar kemada yurmasak, hardkorda kechasi вообще ko'p monstrlar paydo bo'ladi. O'shaning uchun kemada unaqa qochib yuramiz. Chalak. Kemani qo'y. Qo'ymaydi. Lava. Yaxshi. Okey, ketdik. Ishton qo'yaylik, har qilib yuribdi. Tirs tirs ishton olamiz. Ketdik endi. Olg'a. Bu yerga borib kelamiz. U gullar nimadir tarqatyapti o'zida. Chiroyli gullar ekan. Mana o'g'il kirgan bo'lardim lekin. Ketdik, qani, ketdik. Ye, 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 ye. Blok versiyaga kema boshqarish вообще qiyinda. Boraveraylik qani. Bu yerdan so'g'uqlarga ketamiz. Manzil uzoq, kema oriq, borolmayman. Manzil uzoq, kema oriq, yetolmayman. Ye, borolmay. Ket, ket, ket. Kemagam. Nice. Qayeri birol bor. Uni beri bora olmasam kerak bu kema bilan. Jazo bor. Yo'llar uzoq, kema g'oriq, borolmayman. Shu gaplar uchun talak bo'lish kerak lekin. Ye, zombi spawn bo'limi? Anu zombini spawn bo'lish necha foiz? Tushsa o'ldirardim. Lekin hardkorda bo'lmasa o'ldirib qo'yish mumkin. Qochish kerak, chiroyli qochish kerak bu yerdan. Всё. Bu kemani boshqaraman deguncha, oho. Ketaveraylik qani. Ana blok deyiladi buni. Ye, teshik bor ekan u. Kirmagan teshigimiz qolmagan, bunga ham kiraylik qani. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай, ye, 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 yaxshi. Ye bilan. Unaqa ekan, факел qo'yamiz. Ey, kirib ketaverar chetga qo'yaylik. Факел tirs. Yaxshi, endi kemani sindiramiz. Ol, ol, yaxshi. Ana endi birozgina tosh kovlaymiz. Qani, kel tuya. Dikkin dikidish, dikkin dikidish, dikkin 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 dikkin. Ertalab bungacha qo'shsak yaxshi bo'ladi. Normal, чётки bo'ladi. Ular menga obuna bo'lib qo'yasizlar. Chunki YouTube kanalga endi videolar qo'yishni boshlayman. Kontentni boshiga shorts qo'ydim Free Fire haqida. Sizlarga qanaqa videolar, qanaqa o'yinlar yoqadi, kommentga yozib qoldiringlar. Harakat qilaman o'shanaqa video olib chiqishga. Ya'ni o'ynab chiqarishga harakat qilaman. Kommentga yozib qo'yinglar, kutaman. Yo, Free Fire unaqa kim bilan o'ynamoqchi bo'lsa, IDsini xuddi shu videoni kommentga yozib qoldiringlar yoki shortslarga turibdi Free Fire, o'shani kommentga yozib qoldiringlar. Albatta sizlarga друзья otaman, olsalaringiz birga bir yo mazza qilib o'ynashimiz mumkin. Albatta vaqtim bo'lganda, chunki o'qishim ham bor mani. Факел qo'yamiz. Yaxshi. Ertalab bo'lmaydim, tezroq bo'lsa edi ertalab. Nega yigit nima bo'lyapti? Qani, urib beradimi, urib beradimi? Demak, ertalab olib berib bo'lmasa kerak. Mayli, ertalab bo'lguncha верстак ni olib, nimadir qilamiz. Ya, qoyilsa-da ham. Mayli. Bu bu nice. Верстак qo'yamiz. O'zimizga kerakli narsalarni taxlab olamiz. Ya, kirib ketaverar ekan narsani. Masalan, hozir taxta, ya'ni cho'p qilib olamiz. Ne? Chetga olib qo'yamiz. Tirs, tirs bo'ldi. Yaxshi. Cho'p qani? Cho'p, cho'p, cho'p. Ana ekan. Qittigini olamiz. To'rttagina yetadi menimcha. Bolta, кирка, iya. Eshik kerak emas. Nice. Bunday qo'yamiz. Ikkini bunday qo'y. Iye. Ikkita кирка yasab qo'yayman-ku. A, ничего, ikkovini birlashtiraveramiz. Nice. Hammasini joyini o'zgartiramiz. Bu bolta hozirchalik kerak emas. Bu лопатка bilan buni joyini o'zgartiramiz. Yaxshi. Buni верстак sindiramiz ham. Qani, ertalab tushyaptim. O'rimchak suzib bo'libdi kayf qilib. Nice. Bir ozgina tosh kovlab olamiz. Qani, ketdik. Bir ozgina deganda endi 2-3 sak ketadi menimcha. Tezroq ertalab tushsa edi. Yaxshi bo'lardi. Ilish topib ketib olardim lekin. Hardcore'da qani qancha yasha bilamiz? Tosh kovlaveramiz, kovlaveramiz, kovlaveramiz. Toshni olamiz. Ertaga tushmayaptimi? Yo'q. Факел tirib qo'yamiz, kovlaveramiz. Qo'totsa, ничего. Kovlaymiz. Tekis qo'yamiz a. She'dan uy quraymi yo qurmaymi? Beram нормально. Juda qop-qorong'u, bu факел kerak emasmi? Ye, tushib ketdim suvga. Yo, chiq, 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 chiq. Voy, yaxshi. O'tiramiz, mana tepaga qaraymiz. Qani, yo'q, hali chiqmabdi. Nice. Tosh kovlaymiz. Ertalab bo'lguncha 5 ta yeb qo'yamiz u. Nas yig'amiz. Ertalab tushsa qochaveramiz. Chet qop-qorong'i bo'lib ketyapti, ko'rinyaptimi? Tosh qo'lim qolmadi, tosh qolibdi. Uni ham olamiz. Qani, tekis bo'ldi. Bu yerda факел kerak emas u. Факел ni tirs sindiramiz. Eritib qo'yamiz. Qani факел. Inventardan olamiz, inventardan. Bu kerak emas, bu ham. Bu yerda toshni ol, ol. O, ana. Buni ana endi u toshni факел ni olmayman-ku. Факел shuni olamiz. Верстак qo'yamiz. 7 ta toshni ko'proq qilamiz. Inventarga yig'ilib qolmasligi uchun kovlashni boshladik. Qornimiz ham och qolibdi. U hayotda emas, Minecraftda. Tezroq ertalab tushdi. U ana ertalab tushdi. Ketib boramiz. Uylish topish kerak. Кровать yasash kerak. Oila qurish kerak. Ko'p narsa qilish kerak hali. Oila u hayotda quramiz endi-chu. Nima u? Meduza ekan. O'rimchak. Qoch, qoch, qoch. Creeperlarmi? Ikkita creeper, bitta o'rimchak. Ё-моё, qochish kerak edi. Ko'rimcha ko'rmadim, yo'q, ko'rmadim. Tepaga chiqaman. Ё-моё, oti nima edi ulan? Pilagermi, shunaqa uy chiqdi. Ket, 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 ket. Yugur, yugur. Uchta qolibdi ovqatimiz. Yugur, ovqat qidirish kerak. Ikkita tovuqcha yurgan ekan, beraka. Tezlaymiz qilishda tosh ko'rib, beraka. Ana bu bitta, bittaga. Bitta. Tezlab kelaman-da. Конечно. O'ylagan narsalar emas. Ko'mir yo'q ekan, mayli. Yaxshi. Shuni kiyib olamiz. Qani, топор kuchlimi yo unaqami, boltami? Ye? Bolta bilan топор bitta narsa emasmi? Qilich kuchlimi yo топор mi? Топор mi? Ikkovi ham bir xil ekan. Yaxshi. Ovqat yeb olamiz. Seni ham kuning ham shunaqa bo'ladi. Beraka. Tirs. Na. O'lik. Bitta ham go'sht berasanmi? 1 kilo. Boraverardim u, lekin unaqada ko'p ekanda, qornim ham och. Oz orqaga qaytamiz. Ostaga, oz. Ovqatni olamiz. Kuchaymiz. Yeymiz. Sindiramiz, qo'piramiz. Shu. Plan ana shu. Plan zo'ri bu. Yana bitta. Boramiz, bittasini tirs o'ldiramiz, zahmat ko'ramiz. Ye. U. Gapirmasimdan boshlab ketdik ular. Ma. Ma, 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 ma. Yaxshi. Nima tushdi? O'lik. Darbay tushib bersang zo'r. Tepagami? Qoch, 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 snayper, snayper. Qoch, qoch. Sakra, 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 sakra. Ye bilan. Uyg'urlik qilgan pligerlarmi bular? Yaxshilik qilganmi? Necha? Uvana bayroqlikisi bor ekan. O'ldiramiz. Birinchi bundan tirs. Dedi, o'ldir, o'ldir, bos, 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 bos. Bos, bos. Yaxshi, bitta o'q chiqdi. Qo'yganim ayb, ey, iflos. 2-1 mi? 2-1 mi? 2-1 bo'lsa ham solaman salani. Ma, ma, ma. O, бутылка tushdi. O, sehrlangan. Sehrlangan arbalet. Ur, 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 ur. Qopar, qopar. Yo'q qil raqibni, yo'q qil. Creeper kirib, yo'q, yo'q. Jonim ikkita. Ikkita jonim. Hozir tepada bronza arbalet ushlab turgan tirs davomida o'laman-da, jon, o'laman. Yaxshi niyat qilish kerak, hech kim yo'q. Yo'q, yaxshi, hech kim yo'q. Sanaqa nima bor ekan? Ikkita опыт idishi, ikkita опыт idishi. Sabzilarni yeb olamiz. Yeb, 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 yeb. Sabzilarni yeymiz. Опыт larni otamiz, olamiz. Сундук nima ekan bu, qani? Bu yangi qo'shilgan ekan. Ye, hop, nima bo'ldi? Nima cholindi? Nimadir bo'ldi lekin. Necha? Yaxshi. Сундук sindiramiz. Pastga tushamiz, qochamiz. Chiroyli qochish kerak bu yerda. Chiroyli qochmasang, chiroyli qochishadi bular. Hoppa, yaxshi, ketdik. Ye, ye, ye. Ye, ikki tomonni. Yo, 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 yo. Ey, ey, ey. Yo'q, yo'q. Yo'q. Yo'q, nimaga?